Karaptepdagi o'sha berilgan har birta yo'nalishimiz, nomimiz shunchalik sog'liqqa foydasi bor ekan. Ibn Sina'da chiqdi dedi. Badan tarbiyaning eng kuchli turiga insonning o'z soyasi bilan olish o'yini kiradi deb qo'ygan. Buning asli tarixi 7000 yilga borib taqaladi. Polvon aka dedi, mana qog'ozim dedi. O'sha ikkita girijim yo'qoldi. 2 oy o'ynaga ana shu polvonda. Qarab deb o'yinni o'ylanglar, hech qachon kasal bo'lmaysizlar. Assalomu alaykum. Mamlakatimizda milliy sport turlarimizni ommaviylashtirish, xalq o'yinlarini sport turi darajasiga ko'tarish borasida bir qator ishlar olib borilmoqda. Bugungi suhbatdoshimiz O'zbekiston Palvonlar Milliy Markazi raisi, O'zbekiston bel olish va uch kurash sport assotsiatsiyasi raisi, O'zbekiston Qarabtep xalq o'yinini sport turiga aylantirishga bosh tashabbuskor bo'lgan Norqul aka Yusup. Norqul aka, avvalambor xush kelibsiz. Suhbatimizga rozi bo'lib kelganingiz uchun rahmat. Aytingchi, mana shu Qarabtep o'yinini sport turi darajasiga ko'tarish fikri qanday paydo bo'lgan? Endi bu yerda bitta narsani aytish kerak. Bu umuman mana shu Olimpiya o'yinlaridagi barcha sport turlari oldin xalq o'yinlari bo'lgan. Bu endi bir necha ming yil oldinlar bo'lgan. Xo'sh, keyin bular sport turiga aylangan. Lekin xalq o'yinidan sport turiga aylantirish juda mashaqqatli narsa. Haqiqatda, chunki buning qoidalarini ishlab chiqish, bularni masalan kak sport tarzida olib chiqish bu og'ir masala. Endi men bitta narsani aytishim kerak. Mana shu Qarabtep o'yini bu oldingi o'zimizga lanka o'yini. Nimaga endi aynan o'shani lanka degan holatida? Chunki lanka deb qoldirilsa, bu Yevropaga ham, boshqa xalqlarga ham bir oddiy bir so'z sifatida. Endi bitta narsa bor-da, bizda masalan men Mahmud Qashqariyning 11-chi asrda yozgan o'sha asarni ko'targan Divan lug'at. Ha, Divan lug'at ko'targan paytda qarang, bizlar bilmagan holatda shu narsani yozayapmiz. U aytayapti, o'sha o'ynaydigan inson tepuk. Demak, tepuk bo'lganda bo'yin. Tepkuch deb aytilgan. O'ynaydigan insonni tepkuch deb aytilgan. Lekin o'ynaladigan o'sha bugun biz tepkini ular tepuk deb aytgan. O'sha lankani tepuk deb aytgan. Men buni qarab deb aytishimning bitta nimasi, buni ochiq aytish kerak, chunki biz o'sha Fanlar akademiyasining til adabiyot instituti bor. Bu bilan ko'p ishladik bu bo'yicha. O'shanda men birinchi qo'ygan paytda Qarabtep degan nomni qo'ydim. Bu hamma tomonlama to'g'ri keldi. Chunki ichida Qarabtep deyilyapti. Tepki ham bor, qarab tepish kerak. Ham buning bunda olib kelgan vaqtda hammasi to'g'ri. Lekin bizda masalan o'ynaydigan insonni tepkichi. Bundan keyin masalan kurashchi u deydi, yo futbolchi deb aytadi. Lekin biz tepkichi u deb aytamiz. Lekin o'ynaladigan o'sha o'yinchoqni, o'sha o'ynaladigan asbobni biz tepki deb nom berdik. Qarang, Mahmud Qashqariy bilan to'g'ri kelishini qarang. Biz tepki deb beryapmiz. U tepuk deb beryapti. Biz tepkichi deb beryapmiz. U tepukchi deb beryapti. 11-chi asrda. Demak, 11-chi asrda ham o'sha mana shu o'yin bo'lgan ekanda. 11-chi asrda bu o'yin bo'lganda, buning asli tarixi 7000 yilga borib taqaladi. Endi buni kelib chiqishi qiziq bo'lgan 12-chi yil men Pekinga borganman bir musobaqa bo'yicha. O'shanda bizlar musobaqada o'yinlar, xalqaro sport o'yinlari bo'yicha borilgan. Keyin shunda endi men bizi markaz tafisa o'yinlarga a'zo, o'sha munosabat bilan biz bordik o'sha yerga. Bir yerda o'tiribmiz. Men o'tiribman qarab 20 etajlik balnisasidan bir 70-80 ta yosh bolalar tushdi. Xalatini yechib qo'yadigan joylarigacha bor ekan. Qarab turma, xalatini yechib qo'ydi, cho'ntagidan tepkisini oldi. 10 minut o'ynadi. Qarab turibman. Yana cho'ntagiga qo'ydi, kirib chiqib ketdi. Hayron bo'ldim. Bular hammasi medik bo'lsa, menda bir narsa paydo bo'ldi. Bu lanka ko'zimizning dedim. Buni yo'qib tashlaganku bu. Yo'q bo'lib ketgan. Nimaga bularda bu bor narsa? Undan keyin men kirdim. Yonimizda perevodchigimiz bor edi, yurman bilan dedim. Glavrachiga, endi ularda meditsinskiy menejer yuqori nima bir narsa derkan, kirdim oldiga, shunaqa qabul qildi, yaxshi qabul qildi. So'ng men aytdim, menda bitta savol bor dedim. Bu sizlarda bu
Dedim ben amına uy nele yap desem lenge dedi. Ha dedi. Sonra ettim bu ne mal oldu? Hana kalanlar ki lenge. Ular lenge dedi. Ha ular lenge dedi. Sonra ben ettim bizde bu yok alıp gitken dedim. Bizde bu yaşlarga juda yomon vredni degani uchun dedim. Juda yomon ta'sir qiladi degani uchun men aytdim bu yo'qolib ketgan. Aslida nimaga o'ynayapsa bu sizlarga bu yomon ta'sir qilmaymi desam, so'ng menga shunday bir gap aytdi. Bu narsa dedi, agar dedi, inson dedi, 5 yoshdan dedi, boshlab o'ynasa, mana shu leyangani dedi. Umman dedi kasal bo'lmaydi. O'sha Xitoylik doktor aytibdi bu gapni. O'sharning glav vrachi, bosh menejeri gapiryapti shuni. Son bana ettim, bu dedim sizlerde rivojlangan mı dese, bugünkü günde 30 Xitoyin dedi de yaptı. 30%'dan aşık insan şu bilen şuğurlanan da sağlığını saklayıp durdu dedi. Aynıysa dedi, kekseye iş payeti dedi, bu cüde dedi. Kerek narsa dedi, bizi kekseye gelirlerimiz hem dedi, şu oyun bilen oynaydı dedi. Ana menge motivasyon kıyırda buldu. Ondan ki ben o numaranı ötkezdik, doğru geldim. Prezident divaniga geldim, o yerde. To'xtapolatga Rizqiyev davlat maslahatchisi bor edi. U insonga kirdim, men aytdim, mana shunaqa desam, "Ye" dedi, "Xitoy o'ynar ekan, men o'ynar ekan" dedim. A buni men aytdim, bizda yo'qolib ketgan desam, so'ng rahmatlik aytdi, "Men mahallada chempion bo'lgandim" dedi. "Buning sog'lig'i qanaqa tekshiramiz" dedim. Men aytdim, "Siz maslahatchisiz" dedim. "Men sizga taklif beryapman aka" dedim. Endi u inson bilan yaxshi edik. Norqul aka dedi. Anvar Valiyevich birinchi zammida ministr shunday bostidan sangin orqulaga boradi dedi. Eskilangani o'yim desam, u ham o'ynaganman deb aytibdi. Ana shulangani to'liq sog'lig'ini sen o'rganasan dedi. Sovet davrida mana shu lanka o'yini, ya'ni hozirgi qalab deb nomlangan o'yin taqiqlangandi maktablarda. 1984-yilda Navruz bilan lanka o'yinini bu eski sarqitlardan qop ketgan deb yo'q qilishgan. 1984-yilda Savminning yig'ilishida. Shundan keyin sekin-sekin bu yo'qolib kelgan. Lekin endi ochig'ini aytish kerak, bu bunday oladigan bo'lsak, hammamiz o'ynaganmiz. Bu ministrlar sovetining o'sha 1984-yilda, chunki menga bir ikkita inson endi men ham buni izida 12 yildan beri yuribman-ku. Eski insonlar bilan o'sha Savminda ishlagan insonlar bilan gaplashgan vaqt 84-yilda bu narsa yo'q bo'lgan. 3ta yo'nalish bo'yicha topshiriq berildi. Urologiya, çünkü ben ko'p narsani eshitganman, bu ballarga yomon ta'sir qiladi. Yosh ballarga ayniqsa bu churra qiladi, u qiladi. Bu qayda ochiqchasiga aytilgan. Urologiyaski tarafini atrisatini qilib tashlashgan. Urologiyaga berildi. İkincisi ortopediyaga berildi. Üçüncüsü ko'zga topshiriq ketdi. Bir oy emas, 7 oy ishladi. Ondan keyin ular taqrizini berdi, xulosalarini berdi. Hammasini katta yig'ilishlar bilan. Shunaqangi xulosa bergan, hatta yig'ilishda bitta professor bor edi, direktor o'sha paytda aytdi, "Norqul aka" dedi. "Biz" dedi, "o'zimiz bilmaganmiz" dedi. "Bizlar buning harakatlanishini o'rgandik 6-7 oyda. Bu mo'jizaku" dedi. "Bu" dedi, "aptekani" dedi, "yo'q qiladigan narsa mana-ku" dedi. "Buni" dedi, "bir kun ham" dedi, "qoldirmang" dedi. "Boshlang" dedi, "hamma shug'ullansin" dedi. Ondan keyin urologiyaga bordim. Urologiya bundan ham zo'r xulosa bergan. "Nimaga biz buni bilmaganmiz" dedi. "Bu" dedi. So'ng shu yerda bittasi aytdi, "Bu Ibn Sino'da yo'qmi-kan" dedi. So'ng aytdim, "Yo'q, yo'q ekan" dedim. Shu bilan gap qolib ketdi. Ko'z kasalligiga borgan ekan, u ham shunaqangi xulosani beryapti, iloji boricha dedi, "Tez boshlang" dedi. "Nimaga ota bobomiz o'ynab kelgan" dedi. "Bizlar ham o'ynaganmiz" dedi. "Hech qachon gereja degan narsa yo'q edi" dedi. Bunaqa narsani ortopediya nima aytyapti? O'zi o'ylang dedi, bu 90-yilga 85-86-yillargacha dedi, girja yo'q edi-yu dedi. Bu girja keyin paydo bo'lib boshladi-ku dedi. Mana shu o'yin yo'qolgani uchun dedi. Bular hamma xulosasini oldim, to'xtapolaga oldiga bosib stolga qo'ydim. To'xtapolaga mana dedim. Bu nechinchi yil endi bu? 2012-yil. 2012-yilda men olib borib xulosalarni qo'ydim. Norqulaga, "Davay, kab menga topshiriq bo'ldi" dedi. Undan keyin ish boshlandi. Ko'p odam ishonmayapti. Norqul aka, bu nahotki lankani bu yomon deb aytganlar deydi-da. Odamlar psixologiyasiga shunchalik kirib ketgan, o'rnashib qolgan. Ha, o'rnashib qolgan. "Yo'q, ey lanka, biroz lanka" desam, ustimdan ham kulishdi. Norqul aka, boshqa narsa yo'qmish. Siz kurash olib chiqqansizlar, nima olib chiqqansizlar? Bu qo'ying shu narsani ko'tarmang degan rahbarlar bo'ldi.
Mana shu 2012-2013 yilda so'ng topshiriq bo'lgandan keyin hamma narsa o'sha joyiga tushib boryapti. Hamma haligi o'sha qarab deb bo'yicha ishlar ketyapti. Keyin birinchi tarixiy musobaqani qildik. 2013-21 dekabrda O'zbekiston chempionatini qildik. Qo'rg'on shahrida. Hiç bulmagan narsa endi o'sha yerda shunchalik bo'l, endi biz endi to'g'ri buni o'zimiz yasadik, o'shaning haligi xalqaro andazalarga mos qilib o'zimiz tepkisini yasadik. Ular tepayapti, lekin o'zidan Qo'yjuniga o'sha qo'rg'oshin qilib kelgan yuzlab bolalar bor. Hamma tepib yotibdi. Bir paytda bitta bola keldi, "Necha yoshdasan?" "6 yoshdaman" dedi. Endi uning tepishini ko'rib men shunaqangi mag'rurlanib ketdim. "Senga kim o'rgatdi?" desam, "Bobom o'rgatdi" dedi. "Bobom" dedi, "musobaqa bo'lar ekan, o'rgan" deb men bir oydan beri o'rgandim. Ham chap bilan tepiyapti, ham o'ng bilan tepiyapti. Endi mana shu yerda bunga oshini aytish kerak, asos solindi. O'sha joyi o'zida. O'sha bildim, bu narsa bo'ladi, bu narsa yaxshi, endi uning qoidalarini ishlab chiqish kerak. Endi 2013 yil bo'lsa, mana 2023 yil, oradan 10 yil o'tib, 10 yil o'tib, 2023 yil mana o'tgan yili O'zbekiston qarab deb federatsiyasi rasman tashkil etilib, Adliya vazirligining ro'yxatidan o'tibdi. Endi 2024 yilgi rejalar qanaqa? Musobaqalar taqvim rejasi ishlab chiqildimi? Endi mana shu yerda men bitta narsani aytayin. Aynan 23 yil 24 dekabrda mana shu qoidalar chiqdi. Bu mening o'zimning yozgan qoidam. Mana shu qoidani o'zi biz kitob shaklida bosmaxonadan chiqardi. Endi bu haqiqatda masalan feyslarda ham ko'p. Qancha nusxada chiqarildi bu kitob? Bu hozirgi kunda 500 mingta qo'yyapmiz. 500 mingta, lekin bu millionlab bo'ladi. Chunki nima uchun bu cho'ntakka moslab chiqarildi? Bu qoidalarning ichida o'sha 3ta aytgan urologiya, o'sha ortopediya instituti va ko'z kasalliklar hamma taqrizlari ham mana shu xulosalarni bergan. Berilgan mana shu yerda o'qisin hamma, ko'rsin deb mana biz qarab deb qoidalarini chiqardik. Xo'sh, endi mana shu narsani o'ziga 12 yil ketibdi to'g'injon. Qarang, qanchalik 12 yillik mehnat. Ha, 12 yillik mehnat bu 100 yilda ham hali xalq o'yinlaridan biron sport turi yaratilmagan. Bu 100 yillikda. 200 yillikda desa ham bo'ladi. Çünkü bunda qaraydigan bo'lsak, mesela milli sport turlarimiz bor, ular ming yillarga bor taqaladi. Hammasi mesela kurash oladigan bo'lsak 3000 yillik tarixiga. Lekin u ham baribir bir vaqtlar xalq o'yini bo'lgan bo'lib, o'yini bo'lgan. Ha. Lekin mana endi boring yana 100 yilda bitta xalq o'yini sport turiga aylandi. Endi musobaqalarda o'tkazish. Bu yil 24-chi yilda qanaqadir rejalar ishlab chiqilgan. Endi ha, endi biz hozir O'zbekiston Oliy ta'lim fan va innovatsiya vazirligi bilan qo'shma qaror qildik. Studentlar butun barcha o'sha talabalar shug'ullanish bo'yicha oliy o'quv yurtlari, oliy o'quv yurtlari vazir o'zlari imzolab, hozirgi kunda oliy o'quv yurtlariga bu narsa o'zi boshlanib ketdi. Biz shu dekabr oyida biz yoshlar ishlari agentligi bilan qo'shma qaror qildik. Ayniqsa biz bitta qilgan narsamiz qarab deb o'yinini to'liq boshqaruvni yoshlarga beryapmiz. Yoshlar ishtirok etadi. Ha, yoshlar ishtirok etadi. Yoshlar to'liq shuni boshqaradi. Nima uchun? Chunki masalan mana o'sha hozir biz qo'shma qaror shunda imzoladik. Viloyatda yoshlar o'sha boshqarmasi boshlig'i viloyat federatsiyasining raisi hisoblanadi. Biz endi hozir shuni beramiz. Hozir shu bo'yicha ish ketadi. Tumanlarda tuman raisi qarab deb federatsiya raisi hisoblanadi. Har birta mahallada qarab deb klubini ochadigan bo'layapmiz. Endi bitta tomon aytish kerak. Eng tekin sport turi bu qarab deb. Lekin eng ommaviy sport turi ham bu qarab deb. Nima uchun? Tekin deganim bunga zal kerak emas. Bunga bir katta bir maydon kerak emas. Xohlagan joyda o'ynaydi. Agar masalan o'ylang, siz To'lqinjon 15-chi etajda yashaysiz. Endi chiqib yugurish yo yurish yo qanday sportga borish biz o'zbek mentalitetida shunday bir narsa bor. Yoningizda bo'lsagina qilamiz. U sal jon kuydirib chiqadigan bo'lsa, u ertalab turib, "Elchi, choy poyamizni ichaylik, ishga ketaylik" deydi. Lekin buni shunday cho'ntagidan oladi, balkonga chiqadi,
Abir haligi Xitoy 10 minut o'ynaganda, abir 10 minut o'ynaydi. Bilasizmi, qancha sog'liqqa foydasi bor? Mana ommaviylik qayerda bo'ladi? Endi orqalik o'sha Xitoyda isadingizda. Xitoyda ko'rganingiz, Xitoyda o'sha qonun qoidasi qanaqadir ishlab chiqilganmi-ekan? Yo'q. Sport faqat sog'liq uchun. Faqat sog'liq uchun. Faqat ular sog'lig'i uchun shuni o'ynagan. Keyin ko'rgazmali chiqishlar uchun ular chiroyli junaqangi o'ynashadi, men o'zim hayron qolaman. O'ylash o'ynashini uni. Lekin biron va qoida hozirgi kungacha dunyoda qarab deb, bunday olganda hamma yerda langa deydi, lekin qarab deb o'yin qoidasi yaratilmagan. Endi langa degani bu agar uni so'zda to'p negiziga qaraydigan bo'lsak, bu fors tillariga juda yaqin so'zga o'xshaydi. Ya'ni bu Yani ki o'sha lang, ya'ni cho'loq bo'lib harakatlanish degan masala kelib chiqib. Yashang. Aynan shunaqa emasmi? Da. To'lqinjon, endi siz ham ko'p narsalarni nima qilgan? Hozir juda bir yaxshi narsani gapirib beryapsiz, o'sha savolga javob beryapsiz. Bu sharqiy turkiy turk sharqiy turklardan kirib kelgan Xitoyga. Aslini olgan vaqtda langa degani bu cho'loq degani. Cho'loqning bir oyog'ida o'ynaydi. Bir oyoqda o'ynagani uchun bunga langa deb nom berilgan. Bu aslida bu cho'loq so'zidan kelib chiqqan. To'g'ri. O'shaning uchun langa deb ketilgan. Endi men shuni bitta narsani aytishim kerak. Nima uchun biz har bitta znachi mahallada, har bitta mahallada o'sha qarab deb klubini ochishni maqsadga muvofiq deb o'ylayapmiz. Chunki bir xil mahallalar bor, bilasiz, domlardan iborat. Shunday. 10 etaj, 15 etaj, 5 etaj u mahalla hisoblanadi. Lekin u yerda biron sport turini ommaviylar to'g'ri bo'lishi mumkin. U bitta domdan 2 ta, 3 ta chiqadi, bir sport bilan shug'ullanadi boshqa. Lekin bu yerda ommaviy tarzda rivojlantirish mumkin. Ommaviy tarzda xalq shug'ullanadi. Eng asosiysi biz 18-yilda bu mo'jiza bo'ldi. Menga ochig'i Mamatqul aka degan inson bor edi, Jo'rayev. Kechasi soat 1:20larda telefon qilyapti. Norqul aka suyunchi bering. Men hayron bo'ldim. Nima gap desam, turing dedi. Rahmat, turdim. Ibn Sinoda chiqdi dedi. Demak, Ibn Sinoning qobili qarab deb bu Ibn Sinoda chiqqan ekan, so'ng men aytdim, qanday desam 98 Ibn Sino bor, bor deb 98-ning varag'i oching dedi. Ko'rsam, badan tarbiyaning eng kuchli turiga insonning o'z soyasi bilan olish o'yini kiradi deb qo'ygan. Ha. Endi ishonasizmi? Shunday ko'rib, har doim shuni eslasam, insonning o'z soyasi bilan olish bu aynan qarab deb bo'ldi. Aynan qarab deb. Men aytdim, buni sirasi gapirmang dedim. Men dedi, sizga dedi, buni bir hafta oldin topib, butun bu yerda akademiyada o'rgandik dedi. Bu narsani dedi. Haqiqatda dedi, bu dedi qarab deb dedi. Men shuning uchun sizdan suyunchini birinchi olayapman dedi. Undan keyin buni ko'rganimdan keyin men aytdim, nimaga bu shunchalik tibbiy xulosalar zo'r berayapti-yu, ayniqsa urologiyani esladim. O'sha urologiyani nima qilgan vaqtda Norqul aka, nahotki shunchalik bu odam organizmiga kuchli, sog'lig'iga foydalansa, nahotki Ibn Sinoda yo'q degandi. Shunda ko'rdim, mana Ibn Sinoda chiqdi. Ochig'i biz bilan Ibn Sinoning qaysi kitobida bu? Bu o'sha aviatsiya tip qonunlari tip ilmlari kitobida qonunlarida o'sha 98-betida bu narsa turibdi. O'sha yerda yozib qo'ygan inson agar kuchli o'sha badan tarbiya bilan shug'ullansa, bu hech qachon kasal bo'lmasligi boshqa nimasi endi ko'rsatgandan oxirgacha yozib qo'ygan insonning o'z soyasi bilan olishish o'yini badan tarbiyaning kuchli turiga kiradi deb qo'ygan. Bu Ibn Sinoda, Ibn Sinoning ikkita qator so'zini bilasiz, bunga butun dunyoni berish kerak. Abu Tembol bu nimani? Sog'liq bo'yicha gapiryapti. Bundan keyin men aytdim, bo'ldi. Endi boshqa bu bo'yicha haligi reklama kerak emas. Shuning uchun Ibn Sino, Ibn Sino bobomizdan chiqqandan keyin bu turkiy millatdan tarqalgan narsa ekanda bu. Endi to'g'ri, ochiq hozirgi tortishuvlar ko'p bo'lyapti. 18-yilda ko'p narsaga men nuqta qo'yganman. Endi aytib o'tirmayman, qo'shni davlatlar bizniki deyilgan, ko'plari bizniki deyilgan, men hammasiga tarqatganman. 98-bet ochishing degandek hammasi kelyapti. Bo'ldi, biz mag'lub. Bu sizlarniki ekan deyapti. Endi mana shu qarab deb o'yinini xalqaro sport turiga aylantirish masalasi. Bu masala hozir Xitoy ko'taryapti, ochiqni aytish kerak. Chunki bu Xitoy bu yashirishim kerak emas, bizdan qoidani oldi. Oldimi qoidani? Oldi qoidani. Xo'sh, chunki ular bu narsada balki yondashuv bo'layapti, biz ishlayapmiz. Bizi qoida ma'qul bo'ldi.
Demek ki Xitoy bilan hamkorlikda xalqaro sport turiga aylantirish bo'yicha qo'shni davlatlar bilan hamkorlik qilyapmiz. Tojikiston bilan hamkorlik qilyapmiz. Bu juda bir yaxshi nimalar ketyapti. Buni hozirgi kunda 80% dunyo shug'ullanib kelyapti. Amerika, Yevropa davlatlari, Osiyoning hamma davlatlari, ayniqsa Vietnamni gapirmasa ham bo'ladi. Eng qizig'i yaqinda Osiyo o'yinlari bo'ldi. Osiyo o'yinlarida endi menga shunaqa ma'lumot keldi. Qanchada o'tgan Osiyo o'yinlari? O'tgan yil o'tgan Osiyo o'tgan yil o'tgan Osiyo o'yinlarida qarab deb tepilgan. Aynan o'ylangan. Ha, o'rganilgan. Bular keyingi Osiyo o'yinlariga qo'yishmoqchi bo'layapti. Bu endi bu ma'lumot hozirlikcha menga. Lekin haqiqatda bitta o'rinbosarimiz, o'sha vazir o'rinbosari buni Shahrullo Mahmudov aynan ko'rgan, shu bo'yicha bo'lib o'tirgan joyida, ayniqsa Xitoyning o'yinini ham, Vietnam yaxshi o'ynayotganini ham ko'rdim dedi. Bu degani, buning harakatlari boshlanib ketgan. Buni asli boshlanishiga o'zimiz sababchi. Chunki biz hamma yoqqa reklama qilyapmiz, hamma yoqqa chiqyapmiz. Eng asosiy qoidani biz birinchi yaratdik. Xudo xolasi, men o'yliman, xalqaro tashkilot bo'ladigan bo'lsa, bu qoida bilan boshlansa kerak endi men o'ylashim. Lekin eng qizig'i bu yerda biz o'sha yana aytaman, Fanlar Akademiyasi Til Adabiyot Instituti o'sha rahmatlik bilan birgalikda biz har birta yo'nalishga nom berganmiz. Har birta yo'nalishni qoidasini ishlab chiqqanmiz. Uch tepki deb nimaga aytiladi? Qoidasi yaratildi. Alohida o'ziga yon tepki deb nimaga aytiladi? Alohida ich tepki, chalishma, o'rama, burama to'rtta o'zbek so'zi bor. Demak, bu xarab tepdagi hozir Xitoyga beriladigan o'sha Xitoy sport terminologiyasi ishlab chiqilgan, demak, o'zbekona so'zlar qo'llanilmaydi. Hammasini berdik. Dedi, ikkita yo'nalish bor. Erkin yo'nalish bor, keyin klassik yo'nalish bor. Bu berilgan. Erkin yo'nalish hozirgi kunda to'liq ishlayapmiz, lekin klassik yo'nalishi bu o'sha oyog'i naqadar qiyin taraflari bor. O'rama degan narsani qilishing o'zi bilasanmi, qanchalik qiyin. Lekin o'sha o'rama usulini o'rgangan odam miyadagi hattoki qon aylanishlarini yaxshilashiga ham juda katta ta'sir bor ekan. Ayniqsa chalishmani o'zi ham. O'sha lankadagi o'sha qarab tepdagi o'sha berilgan har birta yo'nalishimiz, nomimiz shunchalik sog'liqqa foydasi bor ekan. Uch tepki deyapmiz. Oyog'im uchida tepada. Bu oyoq uchidagi tomir qanchalik aylanishi, yon tepki bu yoqdan tepishimiz. Bu umuman boshqa organizmlarni aylantirib olib ketadi. Chalishma bu urologiki bolalarga, ayniqsa erkaklarga foydasi tarafi. Bu chalishma degani orqadan aylanib tepadi. Chalishtirib, oyog'i chalishtirib tepadi. Har birta 7ta usul odam organizmidagi o'sha 7ta yo'nalishda sog'lomlashtiradi. Bu mo'jiza narsa bu. O'zbek xalqining genofonini sog'lomlashtirishda eng asosiy rolni qarab deb o'ylayman. Umuman buni olgan paytda hamma tomoni qon foyda. Endi hozir mana shu biz yoshlar bilan xudo xolasa boshladik. Men o'ylayman, bu o'yinni albatta biz o'zimiz mana hali ko'rsatamiz, yaratdik o'zimizni nimalari. Bundan tashqari o'sha Xitoyning tepkisini oldik, Yaponiyaning tepkisini oldik, Koreyaning tepkisini oldik. Bular men yig'iganman o'zim. Yig'ib Tayvanniki koptok shaklida uni ham olganmiz. Hamma oyoq bilan o'ynaydiganlar. Lekin bugun kungacha bitta qiziq narsa qoidasi yaratilmagan. Lekin qoidasini yaratish albatta bu qiyin masala. Bir sport turiga qoida yaratish bu juda og'ir masala. Ochig'ini aytish kerak, bu bo'lmaydigan ish ham desa bo'ladi. Endi qarab debdi o'sha tipki tipda asbobini qayerda ishlab chiqarilyapti? Hozir bu o'zimiz, ha, biz uju bu bo'yicha ishlayapmiz. Hozir biz bu bo'yicha albatta buni o'zining o'sha kichkinagina zavodchasini ishga qo'yamiz. Xalqimizga buni yetkazamiz. Men o'ylayman, agar cho'ntagida tepkisi bo'lsa sog'lom bo'ladi. Men buni devis qilib olaman, qandaydir bir shior qilib. Cho'ntagingda tepking bormi? Sen sog'lom insonsan. Faqat o'sha tepkini ishlatish kerak, ishlatib o'ynasa. Bundan sog'lom odam yo'q. 5 yoshdan, men 6 yoshlik bolani ko'rganman. 5 yoshdan haligi o'sha vrachimiz ortopediya yig'ilishda ekan, 5 yoshdan 80 yoshgacha undan yuqori ham rivojlantiriladigan bo'lsa, apteka yo'qoladi dedi. Demak, O'zbekistondagi aptekalarga qarshi kurashmoqchi. Men aptekaga dushman bo'lib qolaman.
Bu eğer 5 yaştan başlasak hiç kanaka bizde keserlik bulmaydı. Ben bunu ne için eğitemem? İbn Sina babam durup da arkamda. Bana bu bizi birgen, bana bu vreçlerimizin hulasası duruptu bana arkamda, kolumda duruptu. Hiç kimden korkmasına eğit olamam. Biz, bana şunu 5 yaştan başlayacağım, bu sek 15-20 yıl içine bağırıp, çünkü bu balılar sağlam bulardı. Hepte gelmeye gerek. Mesela ben şüphe et geçe, bron vakıya dağır içmeyeceğim ben. Açığı. İndi de bir kandaydır bir, hani ki, kan sülterken yani dağırım bile içemem. Lekin, benim, ne deydi, o şey... Reseptinizde yok. Yok umuman. Brandon'u çünkü ben daim sportla şoğullanamam. Uziz karab tipti, niçin karakı tipas? Uzum indi tipemen, o ançamışa tipemen. 20-30 taraf tipemen. O indi bu, indi ne desem bolaydı? Bunu ben tipmesem, kendi bolaydı kim tipadı bunu? Birinç uzumda kursat, hıgemmen. Bitti nersen ayetini. Bir günü aldım ki, bitti yigit geldi, Surhan Derali, Palvan. İkide gireceğim bari dedi. Şunu dedi, ne kırışka keldi, ikide girece çıktı dedi. Aytdim, polvon dedim, bir narsani ayting sizga dedim. Qo'liga berdim. "Ey, buni o'ynaganmiz" dedi. "O'ynang" dedim. "Yo'q" dedi. Polvon aka dedi, "Buni o'ynasak bizga dedi ta'sir qilishi mumkin" dedi. "Yomon ta'sir bo'lishi mumkin" dedi. Girishga hay o'ynang ketdi. Bir payt 15 kundan keyin telefon qildi, "Hamma yerim og'riyapti" dedi. Endi og'riyotgan nima? Hech o'ynamagan bu nima bo'lgan? 1.5 oydan keyin kelyapti, narxlarga girishga yo'qoldi dedi. Aytdim, "Yo'q" dedim. "Borib" dedim. Rengenge tüşüp keyin kelasi dedim. Palvonaka dedi, mana qog'ozim dedi. O'sha ikkita girishim yo'qolibdi dedi. O'sha qarab tipchini o'ylar. 1.5 oy ichida, 2 oy o'ynagan ana shu palvonda. Hozir umuman qo'limdan qo'ymayman, har kuni uyqudan turaman, yuvinaman deydi. 20-30 oz 50 tiga chiqib ketdi deydi. Ham chap oyoqda, ham oyoqda o'ynayapman dedi. Shu biz buni bitta qoidada nima qilganmiz? Albatta, ham chapda, ham o'ngda o'ynash kerak. Çünkü iki tomon beraber rivojlansin degan uchun qoidaga kiritib qo'yganmiz. Mana qarab deb mo'jizasi. O'shaning uchun To'lqinjon haqiqatda bugun men bir narsadan xursand bo'ldim. Mana shu O'zbekiston axborot agentligi tarafidan shunga qiziqib shu o'yinni endi sport turi desak bo'ladi, qarab deb federatsiyasi ochilgan. Buni ham aytib o'tdim, qarab deb federatsiyasi bugungi raisi o'zim. Biz endi rais qilib saylashdi, shuning uchun bu 3-chi lavozim. Xo'sh, bu narsani olib chiqqan uchun sizga ming rahmat, chunki bu deganingizning o'zi xalqimizning sog'lig'i uchun bu ham sizning mehnatingiz. Norqlikka sizga rahmat. Sizga rahmat, mana shu qarab deb o'yini xalq nafaqat mamlakatimizda, xalqaro maydonda ham rivojlanishini tarafdorimiz, tilakdoshimiz. Xalqimiz sog bo'lishini, salomat bo'lishini istab qolamiz. Sizni mana shu amalga oshirayotgan ishlaringizni omad tilab qolamiz. Sog bo'ling. Rahmat. Mening oxirgi so'zim shu, qarab deb o'yinni o'ylanglar, hech qachon kasal bo'lmaysizlar.